Hammaga salom, siz Moskva sadosi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hozirgi dasturimizda Xitoyda koronavirus qurbonlari soni 106 nafarga yetdi. Manba: zamin.uz. Xitoyda bir kun ichida yangi turdagi koronavirus bilan chaqiriluvchi zotiljamdan vafot etganlar soni 24 nafarga oshib 106 nafargacha. Kasallanganlar esa 1300 nafarga ko'payib 4515 nafargacha yetdi. Virus o'chog'i hisoblanayotgan Uxanda 22 kishi, Tianmen shahrida esa 2 kishi vafot etgan. O'z navbatida Gonkonglik mutaxassislar Uxanda virusdan kasallanganlar sonini 44 ming kishiga baholashmoqda. Bu orada Xitoyning sog'liqni saqlash ishlari bo'yicha davlat qo'mitasi ko'p holatlarda virusdan kasallanganlar, ayniqsa yoshlar va bolalar kasallikni yengil o'tkazayotganlari, biroq virus hattoki emizikli bolalarga ham yuqishi mumkinligini ma'lum qilishgan. Xabarda ma'lum qilinishicha, kasallikning inkubatsion davri odatda 3-7 kunni, eng ko'pi bilan 14 kunni tashkil qiladi. Qo'mitaning baholashicha, hozirgi turdagi zotiljam Xitoyda 2003-yilda avj olgan atipik zotiljam bilan 85% o'xshashlikka ega. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Oxirgi yillarda statistik ma'lumotlarga qaraganda, 18 yoshdan 40 yoshgacha 90% erkaklarda soqol o'smasligi yoki soqolning kam chiqishi bo'yicha muammolar mavjud. Shuningdek, ayollar va erkaklar orasida soch to'kilishi va soch chiqmasligi bo'yicha muammolar talaygina. Bir oyda 8-10 kg semirtiradigan, 5-7 kg ozdiradigan, tanadagi psoriaz va oq dog'larni ketkazadigan, 10 yoshdan 25 yoshgacha bo'lganlar orasida bo'y o'stiradigan tabletka, kapsula va mazlar. Sof savdo internet magazinida.